Assalomu alaykum hammaga, xayrli kun. O'rtoqlar, hozir bitta obyektga keluvdim. Sizlarga ham inshaalloh manfaatli, foydali bo'ladi. Sababi bizani kuzatuvchilarimiz, bizani sahifani kuzatib boradigan insonlar mana shu qurilish sohasiga qiziqadiganlar va mana shu sohadan qanaqadir nimanidir o'rganish maqsadida ham kuzatayotganlar bor. Shuning uchun hozir qaranglar, men bitta obyektni ko'rsatib beraman. Bu obyektni ko'rsatishimizdan maqsad mana shu profnastil ishlari bilan shug'ullanadigan, tunuk ishlari bilan shug'ullanadigan akalarimiz bor. Bu uylarni qurib bitqazishgan va hozir sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lganimiz mana bu devorimizdan chetidagi qoshli tunukalarga qilingan ishlar bo'yicha qisqacha ma'lumotlar berib o'tamiz. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Bu ishlar nech puldan nech pulgacha qilinayotganligini ham, narxini ham aytib o'tamiz. Juda chiroyli chiqibdi. Uyimizni dizayniga mos ravishda ko'rishingiz mumkin va mana bu travertinlarga mos kelgan. Bu fasad tomondan ko'rinishi. Hozir men mana shu bitta xonadonning ichiga kirib, navesi qanaqa bo'lgan, figuralarni bitta tushuntirib beraman va narxini ham sizlarga aytib o'tamiz. Mana bu kiraverish, darvozaxona. Bu yerda 4 ta uy qurilgan yonma-yon. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Uyga kiramiz. Ko'rishingiz mumkin, bu navesimiz, darvozaxona juda chiroyli chiqibdi. Qaraylar, tunuka bonddan qilingan. Bu narsaning yaxshi tarafi, o'rtoqlar, foydali taraflari bor ekan. Mana shu hozir ustalarimizdan o'zidan, mutaxassislardan men o'zim uchun ham qanaqadir ma'lumotlarni oldim. Alikafon bilan tunuka fondni plus minus taraflarga keladigan bo'lsak, narxi jihatidan bu narsa sal arzonroq yuradi. Alikafondan va bezapasnost, ya'ni yong'in xavfsizligi bo'yicha ham bu tunuka bo'lgani uchun xudo ko'rsatmasin qanaqadir muammo, nima yong'in chiqib qolganda ham bu narsa umuman yonmaydi. Alikafonni bilasizlar, o'rtasida qanaqadir rezinovi narsa turadi, tez yonib ketadi. O'shaning uchun o'zim ham mana shu ma'lumotlarni oldim, sizlarga ham bir ilinish maqsadida mana shu videoni tayyorlab, bir foydali reklama qilib bermoqchiman. Mana bu tarafdan ham hovlimizni bitta ko'rsataman. Ana endi ko'pchiligiga baribir qiziq, buni narxlari nech puldan bo'ladi, qanaqa bo'ladi? O'rtoqlar, bu tunukapont mahsulotlarini narxi 10 dollardan 13-14 dollargacha qilinayotgan ekan hozirgi kunda. Biz mana shu akalarimizni profillarini belgilab qo'yamiz. O'zingizlar kirib, yana ishlarini qanaqa ishlar qilingan, qanaqa figuralar qilsa bo'ladi, ko'rib chiqsangizlar bo'ladi. Agar sizlarga mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilib, yana o'zingizlar narxli bo'yicha, hamma ma'lumotlar bo'yicha ovozingizlar bo'ladi. Va nobodo hozir bu narsani qildirmagan taqdiringizda ham profillariga atmetka bo'lib qo'ysangizlar, keyinchalik inshaalloh bu yog'iga yoz, sizlarga foydasi tegib qoladi. Hozircha shunaqa yengilinglar, bizni kuzatishda davom etinglar. Hammaga rahmat, xayr, salomat bo'linglar.